Hicran. Aşık bayavallarda sergerdanmış. Kolida sapayisi yok. Yoki eytqudek naqshlari qolmagan. Burunning burnusida oshiqlar visal topolmagan ekan. Ular muhabbatni deb talab bo'lsa-mu, visal qo'ynini ochmaganmish. Turibli uzundan uzun kitoblarni varaqlag'im keladi. Qaysi bir oshiqlikqa mast bo'lg'im kelib, kimlarnidir sevg'inaman. Muhabbatning barliq dasmoyisi bo'lgan sadoqat haqida to'xtalg'im keladi. Bir tal olmaga zar bo'lgan insonlar bo'lgan. Bir tal qo'lyog'liqni qo'ynida saqlagan oshiqlar bo'lgan. Bir eg'iz garmonni saqlab sevg'inishda qiynalganlar bo'lgan. Hayotda yana nurg'un hikoyalar bo'ldi. Sevg'inishdan mu ochiq bo'lgan hijron. Muhabbatdan mu ochiq bo'lgan taqatsizlik. Qandaqdir bir ko'chalarda Leylidek sarson bo'lganingda, Majnundek vayron bo'lganingda ishq haqida tinsang yetarlik. Ammo ashu chiroyli lavlaring seni suyman degan so'zlarni ilib xoin bo'lma. Baribir oshiqligingning sadoqati yo'q. Baribir kutishlarimning shirinligi yo'q. Baribir visal haqida eytqudek naqshi yo'q. Ba'zi qismatlar Kakuk bilan Zaynabning taqdiriga o'xshaydi. Ünsizlik va umidsizlikka aylangan hikoyalarning oxirida birla so'z qolgan. O bo'lsa-mu hijron.